Bobur. Iye. Ish qilib Dubayga borib kelganimni so'rasin-da. Ha, qara anu, men Dubaydan kelyapman. Yo'q, anu, представляешь, men Dubaydan kelyapman. Va sen meni tushunmayapsan. Ha, men tushundim, sen tushunmayapsan. Без понятка, men Dubaydan kelyapman. Девочка, habibi, habibi, sizlarda dastlabki xizmati bormi? Men yaqinda Dubaydan keldim. Ya tentak. Nima bu ahvol sovuq kunda? Dubayda hamma shunday yuradi, qishloqi. Kasal bo'lasan-ku. Dubaydan kelganlar kasal bo'lmasmish. O aka, mabodo sizda savol tug'ilmayaptimi bu yigitcha yaqinda qayerdan keldi degan? Qishloqdan keldingizmi? Dubaydan. Siz Dubayni qayerdan ham bilardingiz? O detski понятkalar, men yaqinda Dubaydan keldim. Keyingi savol, Bobur, eshitishimizga qaraganda yaqinda bir davlatga borib kelgansiz. O'sha davlat qaysi? Haqiqat yoki jasorat? Haqiqatni aytaman, Dubayga borib keldim, Dubayga. Dubay, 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 Dubay. Ko'rishmasak mayli jonim, goodbye. Chiqilib 2 oyda bitirasanlarmi remontni? Ha, ulguramiz biz, professionallarmiz. 2 oyda uyingizda kukulka qilib qo'yamiz. Qarada kelib ko'raman lekin. To'xtang. Ha, 200 ming pul tashib keting. Nimaga? Ну, endi kraskaga, kraskaga. Bo'pti. Ma. Chop aroq olib keta. Remontchi. Shoshyapsanmi? Yo'q. Yonyaptimi bu joy? Yo'q. Davay olib kel aroqni. Sen zaksga nima olding? Kalpasi oldim. Halolmish qilib. Minusi jo'ra. Yo, minus, minus. Minus. Yo, minus, minus. Uradi hozir ko'rasan. Ko'ramiz. Ha, minusmikan? Ha, minus. Ya, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. 2 oyda bitadi deganing qani remont? Amana kukulka ku. Shu kukulka. Ha, nima qilaylik? Biz ham o'ynab yurganimiz yo'q, bir normal asbobimiz yo'q. G'irr qilib ishlaylik biz ham. Ha, hali asbobmi? Hozir men senga asbob boksdan olib kelaman. Tomosha qilasan. Tomosha qilamiz. Bo'ldi aka, uy sayyor. Mana bo'lar ekanmi? Ha, bo'ladi, bo'ladi. Mana aytganimda asbobni zo'ri kerak deb. Asbobing soz bo'lsa, mashaqqating oz bo'lar deydi. Asbobi ham bo'yiga yarasha ekanda. Nima yoqdi? Sen qaysi asbobni aytyapsan? Ana, ana asbobni. Epa. Ha, epani aytyapsanmi? Ha, o'l nima ekan deyman. Bobur, xafa bo'lmagin, 30 ga kirding, lekin hali ham uylanmayapsan-da. Ha, tezroq uylan, jo'ra. Yo nima osmondagi oyni kutyapsan?